hurmatli tomoshabinlar shuni iltimos ko'rsatishni so'rayman mana shu tochsimon virus deylik atayin biz qizil rang oldik aytaylik mana shu odamlar bu odamlarga kelib bugun zarba beryapti mana bu odamlar turibdi ko'ryapsiz ijtimoiy masofa deyarli yo'q va bular ko'pchilik mana shu qanday ta'sir qilishini iltimos ko'ringlar mana tochsimon virus buni oddiy domino effekti ko'rganingizdek hamma odamni yedi bitta shu virus chunki odamlar bir biriga yaqin juda yaqin joylashgan ular ijtimoiy masofani saqlashmagan endi aytaylik mana shu toshsismon virus keldi yana bu turibdi uchta odam to'xtadi bo'ldi mana bu yerda masofa saqlagan odam bu yerdan orasida ikki metr yoki undan ko'p qoldi buni orasida ham ikki metr bo'ldi bu kasallik buyog'iga o'tmaydi va biz bu jamiyatda bu jamiyat misolia gar keltiradigan bo'lsak saqlanib qolamiz bu gap faqat antiseptikda qo'lni sovunda yuvishda yo niqob taqib yurishda emas hurmatli tele tomoshabinlar siz ko'rgandek oddiy domino effekti mana shunday oddiy narsa qancha odamni yeyishi mumkin aytaylik bu ham yiqilsa yo'q yo'q hech narsani qilolmaydi